O'zi boshqa odam yo'qmi? Assalomu alaykum. Ijozat. Kimlar nima masalalar bo'lsa, banklik muammolar bo'lsa, aytinglar, yozib olamiz. Xalqlardan ko'p, nusxasidan ko'p. Shu bo'yicha sizlar chaqirib yozib, nima masalalar kelgansizlar, nima muammo bo'lyapti, muammo takliflaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Bu yoqdan aytinglar, yozib olamiz, javob olishga harakat qilamiz. Keldik, kredit to'ladik, hammasi joyida, hech qanday muammo yo'q. Banklik masalalar yo'qmi? Yo'q. Sizlarda-chi? Muammomiz yo'q, rozimiz. Bank xizmatlaridan kamchilik bo'lsa. Xodimlarni orasida yaxshi, hech qanday shikoyat yo'q. Boshqa banklarga nisbatan tartib yaxshi, chiroyli, rahmat ishlariga. Xursandmiz. Xarakterli ish kerak. Boshqa banklarga nisbatan ko'p berganlar. Masalan, Endi sizlar kelasizlar.